Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyat sudida 22 O'zbekiston fuqarosi ustidan mahkama boshlandi. Ular so'xliklar bo'lib, shu yil may oyining oxirgi kunlaridagi so'xdagi tartibsizliklarda ayblanmoqdalar. 9-noyabr kuni 22 so'xlik ustidan rasman sud jarayoni boshlandi. Jarayonni farg'onalik inson huquqlari faoli Bahodir Eliboyev kuzatmoqda. Xabaringiz bor, shu yilning 30-may, 31-may kunlari So'x tumani Chashma qishlog'ida qo'shni respublika Qirg'iziston fuqarolari hamda O'zbekiston fuqarolari o'rtasida suv masalasida kelishmovchilik oqibatida tartibsizlik kelib chiqqan edi. Undan keyin 22 ta so'xlik fuqaro ehtiyot chorasi qo'llanilgan ma'muriy qamoqqa olingan edi. Ayrimlari, ya'ni ulardan 13 tasi uy qamog'ida, 9-tasi esa ehtiyot chorasi sifatida hibsxonada saqlangan edilar. Bugun o'shalar ustidan jinoyat ishlari bo'yicha viloyat sudida sud ishi boshlandi. Bugun shunchaki ularni tanishtiruv va sud protsessiga tayyorgarlik bo'lib o'tdi. 22 so'xlikka O'zbekiston Jinoyat kodeksining 2 bandi bo'yicha ayblovlar ilgari surilgan. Bular O'zbekiston Jinoyat kodeksining 219-moddasi. Hokimiyat vakiliga yoki fuqaroviy burchini bajarayotgan shaxsga qarshilik ko'rsatish va 244-chi. Ommaviy tartibsizliklar tashkil qilish, ommaviy tartibsizliklarda qatnashish bandlari. Kuzatuvchilarga ko'ra, 22 ayblanuvchidan 2 nafari voyaga yetmagan shaxslar. Mahkamaning 1-chi kunida Farg'ona viloyat prokuraturasi qo'zg'atgan jinoyat ishi bilan ishtirokchilar tanishtirilgan. Keyingi sud 16-noyabr dushanba kuniga belgilangan.